Jizzax viloyati Jizzax shahri hududidan o'tuvchi davlat ahamiyatiga ega 4R38 Uchtepa Jizzax Baxmalsoy avtomobil yo'lining 31 kilometrida Jizzax viloyati Baxmal tumanida yashovchi 1991 yilda tug'ilgan haydovchi Foton rusumli yuk avtomashinasini boshqarib borayotib, kunning quyosh botishi vaqtida ko'rish imkoniyati cheklanishi natijasida shu yo'nalishda o'zidan oldinda yo'l chetida to'xtab turgan KamAZ rusumli yuk mashinasini ko'rmay qoladi va orqa chap yon qismidan urib, yo'l transport hodisasini sodir etadi. Natijada Foton rusumli yuk avtomashinasining salonida bo'lgan yo'lovchilar, Jizzax viloyati Baxmal tumanida yashovchi 1990 yilda tug'ilgan ayol tan jarohati bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Uning turmush o'rtog'i 1987 yilda tug'ilgan fuqaro esa shifoxonada ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan vafot etgan. Foton rusumli yuk avtomashinasi haydovchisi kunning quyosh botishi vaqtida shafaq tufayli ko'rish imkoniyati kamaygan va o'zidan oldinda bo'lgan yuk avtomashinasini ko'rmagan. Ushbu sodir etilgan yo'l transport hodisasining tafsilotlaridan kelib chiqqan holda barcha haydovchilarimizga shuni tavsiya etib qolamizki, bugungi kunda barcha transport vositalari uchun old oynalarning tepa qismiga 14 santimetrgacha qoraytiruvchi plyonkalar yopishtirishga ruxsat etilgan. Bu esa o'z navbatida kunning quyosh chiqish va botish vaqtida haydovchining ko'rish imkoniyatini yanada oshirishga xizmat qiladi. Bundan tashqari bugungi kunda jahon tajribasidan kelib chiqqan holda haydovchilarga kunning yorug' vaqtlarida, kunduzgi vaqtlarda transport vositasini boshqarayotgan vaqtda albatta qora ko'zoynaklardan foydalanish tavsiya etiladi. Yo'l transport hodisalari bilan bog'liq boshqa xabarlar. 4 sentyabr kuni Buxoro viloyati Romiton tumanida Toyota avtomobili haydovchisi to'yga ketayotgan vaqtda boshqaruvni yo'qotib, yo'l transport hodisasiga uchradi. Oqibatda 2 kishi, ya'ni mashina haydovchisi hamda uning yo'lovchisi hodisa joyida vafot etgan. Salonda bo'lgan yana bir yo'lovchi og'ir tan jarohati olib, tibbiyot muassasasiga yotqizilgan. Navoiy viloyatida yuz bergan yo'l transport hodisasida esa Nexia mashinasi 3 yashar qizni bosib ketdi. Piyodalar yo'lagida buvisi bilan o'tayotgan qizchani orqaga harakatlanib chiqib kelayotgan Nexia avtomobili urib yuboradi. Oqibatda buva yerga yiqiladi, nabira esa avtomobil g'ildiraklari tagida qoladi. Toshkent svetoforidan bizani yo'limiz o'tdi, mashinalar to'xtadi. Mana shunday o'tyapman, yangi odamni ish to'g'ri ekan. Ular mana endi o'taman orqaga qarash kerak-ku. U qaramayapti, yana shunday nazat bilan kelyapti. Man bacha, bacha deyapman, o'zim ham yiqil, bachani tortaman deganimcha, bacha kirib ketib, u yoq baloni ana shu yerdan o'tib, keyin man bu yoqda torta olaman bachani. Chaqonlik qilmayman, Xudo o'zi asradi, man bilmayman, singlimga o'zi ishdan ko'rmaydi ko'zimga. Qizcha zudlik bilan Karmana tumani tibbiyot birlashmasi markaziy shifoxonasiga yetkaziladi. Qiz tasodif tufayli omon qolgan va bu kamdan kam uchraydigan holatdir. Bunaqa tasodif kamdan kam bo'ladi. U Xudoning bir mo'jizasi desam bo'laveradi. Bunaqa tirik qolish yoki bir faqat shilingan, qirilgan jarohatlari bor. Buni kuzatamiz, baribir ham kuzatish kerak bolani. Ichki a'zolarida qanaqa, bir soatdan keyin, yarim soatdan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Farzona, nechiga kirdingiz? Ko'p bitmadingizmi? Navoiyda yuz bergan yana bir avariya inson o'limi bilan yakun topdi. Qiziltepa tumanida Isuzu yuk mashinasi haydovchisi velosipedda harakatlanib ketayotgan 65 yoshli fuqaroni urib yuborgan. Velosiped haydovchisi olgan tan jarohati oqibatida voqea joyida vafot etgan. Yurtdoshlarimizdan yo'lga chiqqanda ehtiyot bo'lishlarini, haydovchilardan esa yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz.